ko'rib turgan xonanglardagi hamma narsa sotiladi. Ya'ni stolimiz 4 ta stuli bilan komplekt, narxi 1,5 million so'm. Konditsioner sotiladi, plus televizor sotiladi, kameralar sotiladi. Keyingi xonalarni ko'rsatamiz, ketdik. Plus bu yerda ham xuddi shunaqa RTL televizorimiz bor, lyustralarimiz bor, hamda bunaqa stullarimiz. Hamda bunaqa oyog'iga bemalol narsalarni qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bu o'zi обувной lekin ichi kattaroq ekan. Posudalarni ham qo'ysa bo'ladi. Ketdik. Xolodilnikimiz. Xolodilnikimizning narxi $1000. Plus mana anaqamiz bor. Nima deydi buni? Barniy stoyka, xuddi kassalar uchun. Hamda samovarimiz bor, televizor, aytgancha konditsionerimiz bor, kanalli konditsioner, ya'ni fankolga o'xshagan muzdek havo berib turadi. Ketdi, bu xonamizga kiramiz. Bu xonamizda mana divanimiz bor, hamda stol. Endi narx-navolarni aytib o'tmayman. Kerakli odam telefon qilsa bo'ladi. Bemalol pastki nomerga sabab nima deganingizda ulgura olmaymiz. Mana 4 ta stullarni qaranglar. Ajoyib va g'aroyib. Stolimiz bor. Hamda mana divan, bitta stolimiz bor. Endi narx-navolarni bemalol kelishib telefon qilsanglar bo'ladi. Ketdik, qolgan xonalarni ko'rsatamiz. Shashlichni mangalimiz komplekt, ya'ni qo'risi bilan birga $150. Plus nержавеечный stollarimiz. Ularni razmeriga qarab, pastki nomerga telefon qilib bilsanglar bo'ladi. Hamda Hansa xolodilnikimiz bor. Hamda boshqa xolodilniklarimiz bor. Bularning bemalol narxlarini bilsanglar bo'ladi, telefon qilib, hozir qolganlarini ham ko'rsatamiz. Промышленный xolodilnik, nержавейка narxi $900. Plus Samsung ichlarini ko'rsatib o'tamiz, sensorli. Bu xolodilniklarimizdan har xil modeliga qarab Samsung, Hansa nech pul desanglar narxini aytishadi pastda. Hamda pechimiz bor, mana ko'rib turganingizdek, pechimiz $450. Hamda 6 talik gazimiz. Bu turetskiy, narxi $450. Xohlasanglar mana bu tepalardagi narsalar bilan birga berishadi. Qozonlarimiz ham bor. Xohlasanglar mana shu polni yechib olasizlar. Narxini litriga qarab aytishadi. Plus nержавеечный stollarimiz, qozonlarimiz, ya'ni mana bunaqa kastrullalar ham bor. Bemalol pastki nomerga telefon qilib bilsanglar bo'ladi. Hamda mana bunaqa moykalar ham bor. Hozir qolganlarini ham ko'rsataman. Nержавейкаlar razmeriga qarab narx-navosi har xil. Bemalol bilsanglar bo'ladi. Mana bunaqa taxtalarimiz bor. Imенно novvoy xona, xamirlar uchun. Endi bu ish qilib yurgan odam o'zi biladi. Ketdi. Bunimiz, mana bunaqa polkalarimiz bor. Nержавейкаdan ko'rib turganingizdek, hamda posudalarimiz bor. Posudalar serob, moykalarimiz bor. Plus mana bunaqa Aristonimiz, ya'ni Royal degani 120 talik, mana shunaqa. Narxi $150. Qolganini ko'rsatamiz. Aytgancha kassaviy apparatimiz ham bor. Plus mana bu stollarni yana kelishtirib beradi. Agar optim oladigan odam bo'lsa, hamda mana bu ko'rib turganingizdek, bu ichkani tepadagilari bilan birga aytganman. Plus pastda podvolimizda kotyollarimiz bor. Bemalol pastki nomerga telefon qilib ulgurib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.